Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Biz hozirda trend bo'lgan o'sha Pinduoduo saytini ko'rib chiqamiz va qanday qilib O'zbekistonga o'sha posilka tovarlarimizni olib kelishni ko'ramiz. Birinchi navbatda men o'zimni Xitoy kurslari kanalimga sizni taklif qilmoqchiman. Bu kurslarni silkasi o'sha yo opisiyaniyada yoki kommentariyada qoldiraman bu kursning silkasini. Bu kursda siz qanday qilib Xitoydan arzon narxlarga va optim narxlarga tovarlarni zakaz qilishni va qanday qilib ro'yxatdan o'tishni o'rganib olasizlar. Biz hozirda qanday qilib posilka zakaz qilishni ko'rib chiqsak, mana birinchi navbatda bu yerda qidiruv bo'limi bor tepada. Qidiruv bo'limidan misol uchun biz yozamiz, o'zbekcha yozamiz. Mana yozdik, o'zbekcha yozdik, lekin xitoycha chiqarib beryapti. Misol uchun hozirda etik deb yozaylik. Hozir qish mavsumi bo'lgani uchun ham misol uchun mana bu etik 22 yuan, to'g'rimi? Bu etik 22 yuan. Va bu ko'rishlaringiz mumkin, bu 98% original. Va biz mana bu yerda o'sha 2025 yozuvini bosib turamiz va ikkinchisini bosamiz. Va mana bu yerda bu narx 22 1 yuan edi, lekin biz mana 22 1 yuan. 22 1 yuan mana pastroqqa tushsak, 244 ta odam kommentariy yozgan. Ularga qanday kelganini ko'rsak bo'ladi. Mana shu pastdan qanaqa sifatda, qanaqa kачествоda kelganlarni hammasini ko'rsak bo'ladi. Va qanday qilib bu tovarni sotib olish. Birinchi navbatda mana o'sha 22 1 ni bosamiz va bu yerdan biz o'zimizga yoqqan narsani tanlaymiz va o'zimizning razmerimizni tanlaymiz. Misol uchun men o'zimni misol uchun 39 va bu 26 yuan bo'ldi. Keyin biz bu yerdan bosamiz. Agar siz ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, menga WeChatga o'tdi. Lekin sizda mana biroq bossanglar WeChatga o'tib ketyapti. Chunki men WeChat orqali to'lov qilaman. Sizlarga ham WeChatni maslahat beraman, chunki WeChat orqali to'lov qilsanglar 2 yuan komissiya olib qo'ymaydi. Mana 0 yuan turibdi. Mana 0 yuan komissiya. Agar WeChat siz to'lov qiladigan bo'lsanglar, u 2 yuan komissiya olib qoladi. Ya'ni 2 yuan bu hozirda 4000 so'mga ham shunday to'g'ri keladi. Keyin bizlar qanday qilib bu zakaz qilgan posilkalarimizni O'zbekistonga olib kelishni ko'rib chiqsak. Mana o'timcha ustun bosamiz va men oldindan ro'yxatdan o'tganman va mana pastroqda geolokatsiya bor va men kirgizganman bu yerga. Mana shu holatda kirgizganman. Buni qayerda olamiz? Biz qidiruvga eslatib o'taman, bu hech qanaqa reklama emas, shunchaki sizga tavsiya beradigan eng tez va eng arzon kargo iPost deb yozasiz pichoqcha bilan, keyin birinchida chiqqan bot 36.251 mingta oylik anosi. Keyin bu yerdan kirganingizda startni bosasiz va sizdan ro'yxatdan o'ting deydi. Mana ro'yxatdan o'ting deydi. Birinchi ism, familiya, keyin bo'lib telefon raqamingizga kod keladi va tasdiqlaysiz. Men o'sha ro'yxatdan o'tganman, ancha oldin ro'yxatdan o'tganman va bu yerdan Xitoy manzilimiz degan bo'limni bosasiz. Tashib berdi. Buni nusxa olib, mana hattoki videosi ham bor bu yerda, mana siz qiynalmasligingiz uchun. Va mana bunday qilib joylaymiz. Keyin bu joylandi, to'g'rimi? Va biz tovar zakaz qilamiz, xuddi o'shanday qilib to'lov qilamiz va
mana shunday bo'lib chiqadi. Eslatib o'taman, agar mana bu ikkinchiga chiqib qoladigan bo'lsa, biz albatta uni mana bu oq tugmasini bosib, bu soatchaga chiqarishimiz kerak. Keyin misol uchun chiqdi, to'g'rimi? Chiqqandan keyin mana bu yoqqa yo'lga chiqdi deb keladi SMS, mana. Mana shunday. Keyin bu yerda track raqam degan joy bu mana. Birinchisidan kopiya qilib olamiz va botga o'tamiz. Bu yerdan track raqam kiritish. Track raqam kiritgandan keyin mana keladi o'zi bizlarga xabar. Iltimos track raqamingizni kiriting deb. Ozgina qotishlar bo'layotgan bo'lsa uzr. Mana track raqamni kiritamiz va bo'ldi. Track raqam kiritildi. Bo'ldi. Mana shunday qilib siz o'sha tovarlarni zakaz qilishingiz mumkin. Yo bo'lmasa, agar o'zingiz tovar zakaz qilishga qiynalayotgan bo'lsangiz, mana Ruslan Market Bot deb izlaysiz va bunga kirib, xolisanglar magazin degan bo'limidan xolisanglar kirib turib, start bo'limini bosib, mana bu yerdan o'sha telefon raqam kiriting bunday demaydi. Shunchaki mahsulotlar bo'limini tanlaysizlar va kiyimlar bo'limi. Bu yerga men kiyimni qo'shaman. Misol uchun mana shu. Qaranglar. Sizlarga hozir men 120 ming deganman, to'g'rimi? Lekin degan joy bor. Bu 22 yuan edi. 22 yuan. Nimaga buncha qimmatlashib ketyapti? Yo siz ustiga juda ko'p pul qo'shyapsizmi? Deganlar diqqatiga. Mana hozirda misol uchun 22 yuan. Komissiyasi bilan 24 yuan ko'paygan. 2000 mana shunday. Mana 50 ming so'm. Lekin buni kilosidan hisoblaydigan bo'lsanglar, 62 gram chiqadi. Adashmasam. 122 ana shunday chiquvdi menda va buni biz $6 ko'paytiramiz. 732. Buni hisoblasak 732 bo'lsa, $7 ko'paytiramiz 12 mingga. 12 ming. 732 ni ko'paygan 12 mingga. 87 ming chiqyapti. Plus 87 mingga biz plus qiladigan bo'lsak, 50 mingdi. Teng. O'shanga plus qilamiz. 50 ming. Mana 50 ming. Teng qilsak 137.890 so'm. Lekin mana biz bu yerda sizlarga ancha qulaylik bo'lsin deb o'zimiz ham olib kelib beramiz, ham siz ortiqcha bosh og'riq bo'lmaydi. Savatga qo'shildi. Savat bo'limiga kirib, buyurtma rasmiylashtirish, telefon raqamingizni yuborasiz va manzilingizni, eslatib o'taman, manzilingizni to'liq 100% to'liq kiritishingiz kerak. Agar bo'lmasa bo'lmaydi. Va misol uchun manzilda men hozir Navoiy turaman, mana hisobladi 120 ming so'm. Tasdiqlashni bosamiz va bizga keldi. Bu yerda to'lov uchun mana bu mana to'lov. Mana shu kartani nusxalab olib va to'lov qilganingizdan keyin chekni mana shu yerga tashlashingiz kerak bo'ladi. Agar shu chekni tashlaysiz va mana yangi buyurtma yo'q. Buyurtmangiz qabul qilindi deydi. Keyin biz tasdiqlaganimizdan keyin mening buyurtmalarim degan bo'limga chiqadi. Agar mabodo bizni manzilimiz va biz bilan bog'lanmoqchi bo'lsanglar, biz bilan aloqani bosasiz. Xohlasanglar xabar qoldirsanglar bo'ladi. Xohlasanglar admin bilan bog'lanish bossanglar bo'ladi. Yo bo'lmasa manzilimizni bosasiz. Mana bizning manzilimiz chiqib keladi. Biz mana Amir Temur ko'chasi 3 ta turamiz. Bu yerda Navoiy deb belgilangan va bu yoqda admin bilan bog'lanishni bosib, qanaqa savollaring bo'lsa bersanglar bo'ladi. Va bizning magazin degan bo'limimiz ham bor. Bu bo'limga kirib ham tovar zakaz qilsanglar bo'ladi va bu yerdan
Sizda omadli baraban degan bo'lim bor. Bu yerda printer yutib olsanglar ham bo'ladi. Katta printer. Omadlaring kelsa, biz 40% lik chegirma yuta oldik. 40% lik chegirma. Misol uchun, qaranglar, bu 350 ming turibdi. Mana va chek promo kod berdi bizlarga. O'sha promo kodni nusxalab olib stavit qilib tashlasak, 350 minglik narsa hozir bizlarga qaranglar qanchaga tushadi. Tadan 210 ming so'm. Bunaqa narx bo'pshim, bomba narx. Hamma narsaga ishlaydi bu 40%, faqat bitta dona buyurtmaga. Avvalo aytib o'tganimdek, ozgina uzr. Misol uchun men bu 187 minglik dvoyka o'zi ham skidkada mana kirib turib, bu yerda ham kartamiz bor. O'sha kartani nusxalab to'lov qilasiz va tashlaymiz. 112 ming so'm. Bu polo dvoyka o'zi bozorlarda 250 ming, 300 ming sotilyapti. Bemalol bu yerga kirib, arzon narxlarda sotib olsanglar bo'ladi. Bu botni linki opsiyaniyada va kommentariyada bo'ladi.